O'zbekiston musulmonlari idorasi din ishlari bo'yicha qo'mita bilan hamkorlikda Haj 2023 tadbiri doirasida yurtdoshlarimiz uchun ziyorat safarlarini tashkil etgani hamda bo'lg'usi hojilar Saudiya Arabistoniga jo'nab ketayotgani haqida xabar bergandik. Ayni kunlarda bir guruh yurtdoshlarimiz Madina shahrida haj ibodatlarini ko'tarinki ruhda davom ettirishmoqda. Navbatdagi lavhamizda ana shu jarayonlar tafsilotlari o'rin olgan. So'nggi yillarda mamlakatimizda diniy ma'rifiy sohada ulkan islohotlar amalga oshirilmoqda. Xususan, haj ibodatlarini har qachongidan ham yuksak saviyada tashkil etish, ziyoratchilar uchun munosib qulayliklarni yaratib berish borasida tizimli ishlar hayotga tatbiq etilyapti. Ayni kunlarda bir guruh yurtdoshlarimiz Saudiya Arabistonining Madina shahrida haj ibodatlarini ko'tarinki ruhda davom ettirmoqdalar. Dar haqiqat, bugun yangi O'zbekistonimizda amalga oshirilayotgan diniy ma'rifiy sohadagi islohotlar o'z samarasini ko'rsatmoqda. Jumladan, yurtdoshlarimiz uchun haj ibodatlarini risoladagidek o'tkazish maqsadida barcha qulayliklar yaratib berilmoqda. 2023 haj mavsumida mana alhamdulillah yurtimizdan 15 mingdan ziyod hojilarimiz inshaalloh bu yilgi safarga niyat qilishgan va ularning birinchi mana qadamlari mana shu muqaddas dargohga, ya'ni Madina Munavvariga yetib keldik. Va albatta bu joyda ishchi guruhlarimiz mana bizni chiroyli kutib olib va bizga mo'ljallangan bir go'zal bir eng hamma sharoitlari mujassam bo'lgan qulayliklari o'zida jamlangan mehmonxonaga joylashib, mana bu joydan ibodatlarga qatnab ibodatlarni qilishyapti. Albatta bu hammasi bizning yurtimizdan kelayotgan hojilarimizga yaratilayotgan sharoitlarni bir ko'rinishi. Duo qilyapmiz, avvalambor butun dunyoga tinchlikni bersin. Shu qatori jannat monand yurtimizni Alloh tinch qilsin, xalqimizni farovon qilsin. Yurtimizda bo'layotgan bu go'zal barcha sohadagi islohotlarimizga Alloh taolo fayz bersin, baraka bersin. Ta'kidlash kerakki, ushbu imkoniyatlar bo'lg'usi hojilarimizning emin erkin ibodat qilishlari hamda ularning kayfiyatlarini yanada ko'tarilishiga xizmat qilmoqda. Bu yerga kelganimizdan keyin ham ishchi guruh a'zolari bizni aeroportda kutib olishdi. Hammalari turib, avtobusgacha kuzatib kelib, mehmonxonaga joylashdik. Hamma sharoitlar mavjud. Bizning asosiy maqsadimiz mamlakatimiz bundan ham rivojlansin, bundan ham mustahkam bo'lsin. Dunyodagi eng rivojlangan mamlakatlar safiga chiqish uchun biz duo qilamiz. Ziyoratchilarimiz Madinai Munavvaradagi mashhur Zamzam Pullman mehmonxonasida istiqomat qilishyapti. Mazkur mehmonxonaning qulayligi va afzalligi shundaki, u Masjidi Nabaviyning shundoqqina yonida joylashgan. Yurtdoshlarimiz esa istalgan vaqtda Tabarruk masjidda ibodat qilishlari mumkin. Mana bugun Allohga beda shukrki, payg'ambarimiz ravzalarini ziyorat qildik. 2 rakat namozlar o'qidik. Allohim illa bizlar duolarimizni qabul qilgan bo'lsin, xalqimiz farvon bo'lsin, kelajagi parloq bo'lsin. Mana shunday ulug' ziyoratlarga, haj ziyoratiga keldik. Juda ham xursandman, mamnunman. Bu yerdagi sharoitlardan, ellik boshlarimiz tarafdan juda ham xursandligim. Ular juda ham e'tiborli, har bitta insonga e'tiborli. Shunaqa bir hayajonli vaqt bo'ldiki, bugun guruhlar bilan hammamiz ravzaga kirdik. Ravzaga kirganda to'g'risini aytsam, ko'z yoshlarimni umuman to'xtata olmadim. Chunki eng quvonchli, eng kutgan kunlar bu kunlar. Aytish kerakki, fuqarolarimiz yurtimizdagi inson qadri uchun tamoyilini nafaqat mamlakatimizda, balki olis Madina shahrida ham dildan his etishmoqda. Negaki, Haj 2023 ishchi guruhi a'zolari ziyoratchilarimizga kun-u tun kamarbasta bo'lishyapti. Ularning ibodatlarini iymon, ixlos, cheksiz baxt va shukronalik hissi bilan ado etishlari uchun barcha imkoniyatlarni yaratib bermoqdalar. Darvoqa, Madina shahri yer yuzidagi eng munavvar maskanlardan biri bo'lib, islom tarixidagi ko'plab voqealar ayni shu zaminda yuz bergan hamda mo'tabar zotlar ham shu tuproqqa dafn etilgan. Sharoitlarimizni shunday ham bir go'zal qilib tartib qilganki, har birlarining yuzlarida quvonch, shukronalik. Mana hozirgina hojilarimiz Ravza-i Sharifda jannatdan bo'lgan bir bog'larda namoz o'qidilar. Allohga shukrlar bo'lsin. Juda ham mukammal shaklda o'zini kamolini topmoqda. Bizlarga bu ne'matlarni bergan Robbimiz Azza va Jallaga takror shukrlarimiz bo'lsin. Hojilarimizni haj amallarini Allohim o'zi yengil aylasin va barchamizdan Alloh subhanahu va taolo hajlarimizni qabul aylasin. Yurtimizni, elimizni Parvardigori olam samoviy va aroziy barcha ofatlardan o'zi asrab saqlagan bo'lsin.
Ziyoratchilarimiz dastlab ushbu fayzli o'lkada Hazrati Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning masjidlari Masjidun Nabaviyda namoz o'qib, yaratgandan jonajon O'zbekistonimizga yana daravnaq, xalqimizga esa fayzu baraka, farovonlik hamda farzandlarimiz kamolini tilab duoi iltijolar qilishyapti. Shuning bilan birga ular ushbu manzildagi Ravza-i Muborakda ibodat qilib, Muhammad alayhisalomga salom berish baxtiga muyassar bo'lishmoqda. O'zbekistonlik ziyoratchilar Uhud tog'i va Islom tarixida birinchi qurilgan Qubo va Latayn masjidlarida ham bo'lib ziyorat amallarini to'kis ado etishmoqda. Yaratganga shukrki, ushbu muborak zaminda ziyoratchilarimiz yuksak e'tibor va davlatimiz ko'magini har qanamda his etmoqdilar. Ularning har birining yuz ko'zi yu so'zlarida bu imkoniyat, sharoitlardan mamnunlik, shukronalikni yaqqol ko'rish mumkin. Bo'lg'usi hojilarimiz Madina-i Munavvaradagi ibodatlar chog'ida jonajon yurtimizga tinchlik, xotirjamlik, xalqimizga farovonlik va dasturxonimizga to'kinlik tilab duolar qilishmoqda.